Topilachi, man qayerga keldim? Katta boshchechak. Nilufar oldilariga keldim. Bular bilan suhbat qilgani, lekin afsuski o'zlari yo'q ekanlar, lekin singillari o'sha yerda ekan, men ular bilan hozir suhbat olib boraman. Bizlar nonimizni berdim, ko'rib juda ham xursand bo'ldilar va bu nonni ko'rganman. Juda ham yegim kelardi degan fikrda edilar. Men hozir so'rashaman. Anisaxon, assalomu alaykum. Non yedingizmi? Zo'r ekan mana. Rahmat. Anaqaga ham, Nilufarxonga ham berib qo'ying. Xo'p, обязательно yesinlar. Обязательно. Yana обязательно yana kelaman o'zlar bilan alohida. Ularni Ertadan har kuni ishda. 6 dan 12 gacha. Ertadan 6 dan 12 gacha. Yaxshi, ijodga omad. Sog' bo'ling. Aka, salomat bo'ling. No, qalay ekan? Zo'r ekan. Zo'r ekanmi? Yegan saringiz? Bizlar kuzatganmiz. Ko'rganmiz Instagramda. Instagram endi ochilgan. Mana nonga kelinglar, non o'ta shirin ekan mana. O'rtoqlar, mana shirin ekan haqiqatdan. Juda zo'r. Kelaveringlar, non shirin ekan. Sog' bo'linglar. Sizlar yegan bo'lgan bo'lsa biz xursandmiz. Osh bo'lsin. Opa, videoga olyapman. Non bo'yicha ayting. Non rosa shirin ekan, yoqdi bizga. Ha. Yana boshqa tilga. Yo'q, real bizani o'zi ko'rganmisiz? Ha, ko'rganmisiz? 100 ta yeng. Yaxshi, agar kerak bo'lsa bizga alohida chiqaverasiz. Fikringizni aytib yuboring non haqida. Non haqida. Non manga vahshiy zo'r aka. Nonni o'zim azaldan bilaman, eng zo'r immunitet ko'taradigan. Yashang. Keyin anaqa лечебный, nima deydi? Parhezbop, zo'r non to'g'risida. Sizni tarkibida temir moddasi bor non. Sizni o'g'lim kuzatadi doim. Oh, juda xursandman. Lekin siz kuzatmaysiz. Yo'q, meni Instagramim yo'q-da. Qarang, bular bizani kuzatmasa ekan, faqat Google'larni kuzatar ekan. Men lekin xursandman. Men o'zim niyat qilgandim. Mana shu festival'dagi turkcha opalarga, singillarimizga nonni berdik. Niyat qilgandim. Xudo xohlasa, nasib qilsa, balki birga ishlab qolamiz. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. inshaalloh. Xursand bo'ldim. Ijodingizga omad. Mayli. Bizni kuzatib boring. Like, like esdan chiqmasin, ha? Yaxshi boring. Xo'p. Aytib yuboring. Judayam zo'r maza. Ey, mana mikrofon. Rahmat, judayam zo'r ekan nonlaringiz. Non qanday? Qanday, fikringizni ayting? Juda zo'r. Bizani kuzatganmiz oldin. Ha, kuzatganman. Undan keyin Xudo xohlasa like bosib turing. Xo'p. Hop, Omad sog' bo'ling. bersin. Hop.